Sog'inadi bu yurakim, sendan boshqasini sevolmayman men. Faqat seni so'radi yuragim, sendan boshqa go'zalni sevolmadim. Kuchdim boshqa go'zallarni ham, senday bo'lolmadi men uchun. Shahnoz seni, jon dildan sevaman, yuragimda seni, isming hamon. Sen bilan tanishgan edik 2015 yilda. Sen edin o'shanda 15 yoshingda, sen o'zing yagon edin, muhammonda bitta dona edin. Mani tuyg'ularim to'lib toshar edi, lekin sen sevgim qadrini bilmas edin. Har kun aytar edin boshqasin toping deya, negadir sani unutolmaydi bu yurakim deya senga aytar edim. O'zga go'zallar sendek bo'lolmaydi derdim, lekin topdim boshqasini ham. Lekin uch oydan keyin yana senga qaytdim, negadir bilmadim bu yuragim faqat sen uchun yaratilganmikan. Sevolmadim o'zga go'zalni, san o'zing bitta donasan, muhammonda yagonasan. Tuyg'ularim to'lib toshadi sani deya uradi yuragim, oxir jonim azoblamagin, o'zi bitta donasan, muhammonda yagonasan. Devochka asalimsan, go'zalimsan, lekin sen mendan ketgansan, ketgansan mendan. Boylik sabab yuragimni ezib ketgansan, nohot men.